Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh, Dildorus kanalining kuzatuvchilari. Bugun mana 2024-yilning 25-oktyabr sanasida bugun qizlar bilan gapimiz bor. Mana shu gapda bugun meni navbatim. Xudo xohlasa mana qizlarimiz kelishini kutib o'tiribman mana bu xonada. Afsona kafesida. Paxtakorimizda joylashgan bu kafe mana oz bo'lsa-da o'zimizning kichkinagina mo'jazgina dasturxonimizni tayyorlab, endi hozir ba'zi bir sabablarga ko'ra uyda qilolmayapman. Har safar uyda qilardim gapni, bugun ozgina mazam yo'q, shuning uchun mana bunday kafeda o'tkazishga qaror qildim. Paxtakorimizda, Jizzax viloyatimizning Paxtakor tumanida yashab kelmaganlar bo'lsa, mana joylari juda toza ozoda, idishlari ham toza ozoda, mana xona juda komfort, ana konditsioner ishlab turibdi. Endi blogerligimdan foydalanib ozgina xonani nima deydi, obzor qilaman. Qizlarimiz kelguncha mana joylari yaxshi, mana top toza, hamma joy ozoda. Ovqatlar ham o'tgan safargi gashtak dugonamiz ham shu yerda qilgan edi, xuddi mana shu xonada qilgan edi. Ovqatlari xudo xohlasa yaxshi, har kelganimizda yaxshi bo'lyapti. Usluga ham, xizmat ham yaxshi, shuning uchun shu yerda qilyapmiz. Oxirgi bir krukni mana shunday hamma o'zlari nima deydi, oilaviy ishlari ko'payib ketganligi uchun qizlarimiz hali o'g'il uylantiryapti, hali qiz uzatishyapti, shuning uchun ozgina charchab qolyapti qizlar. Bir safar mana shunaqa qilib kafeda o'tkazishga kelishdik. Hozir kutib turibman, qizlarimiz xudo xohlasa kelib qoladi.